qayta birlashish uchun kurash. Wuhanning COVID-19 ustidan g'alabasi. Test natijalari bilan tanishib chiqqach, Xan otasi bilan xayrlashish vaqti kelganini angladi. Ikkovlari ham koronavirusni yuqtirib olganliklari ma'lum bo'ldi. Ahvoli og'ir bo'lgan otasi maxsus tayyorlangan Tongji kasalxonasiga jo'natildi. Xan esa 1500 kishilik vaqtinchalik kasalxonaga joylashtirildi. Shahar markazidan ko'chirilgan vaqtinchalik kasalxonalar virus tarqalishining oldini olishda asosiy rolni o'ynadi. Ular 13 mingdan ortiq ahvoli og'ir bo'lmagan bemorlarni qamrab olar va muolaja qilishar edi. Ahvoli og'ir bo'lmagan xonga vaqtinchalik kasalxonada yuqori darajada g'amxo'rlik ko'rsatildi. Kasalxona xodimlari bemorlarning tashvishini yengillashtirish uchun hattoki bemorlar bilan raqsga tushishdi. Ushbu video keyinchalik ijtimoiy tarmoqlarda keng yoyildi. 18 fevralgacha Wuhan shahridagi 5 mingga yaqin insonlar kasallikdan tuzaldi. Wuhandagi eng zo'r kasalxonalar Xanning otasi kabi og'ir ahvoldagi bemorlarga xizmat ko'rsatish uchun moslashtirilgan edi. 20-fevralgacha Wuhanda shunaqa kasalxonalardan 48-tasi tayyorlandi va ular katta qiyinchilik bilan jiddiy kasallangan 10 ming nafar bemorga boshpana bo'la oldi. Kasallikka qarshi kurashish uchun umumiy hisobda 42 mingta tibbiyot xodimlari Hubeyga kelishdi. Hubey tashqarisidan kelgan ekspertlar va tibbiy jamoalar baza reanimatsiya bo'limi palatalari qabul qildi. Shamollatgichlar va ekstrakorporeal membranani oksidlash qurilmalari butun Xitoy bo'ylab tarqaldi. Kasallarni davolash uchun doktorlar o'z hayotini xavfga qo'yishdi. Intubatsiya tez qilinishi kerak deb aytdi. Tongji kasalxonasining reanimatsiya bo'limi shifokorlari. Chunki bemorlarning ahvoli juda tez yomonlashishi mumkin edi. Aynan shu yerda Xanning otasi davolanayotgan edi. Kasalxona qoidasi kunu tun bemorlarga g'amxo'rlik qilish, nafas olishni ta'minlash va plazma terapiyasi kabi ko'plab muolaja rejalari amaliyotga tatbiq qilindi. Qadimiy Xitoy tabobati kasallik alomatini yengillashtirdi va muolaja davomiyligini qisqartirishda yordam berdi. 24 fevralga kelib Wuhanda 10 mingdan ortiq bemorlar to'liq kasallikdan forig' bo'ldi. 3 kundan keyin tuzalganlar soni 15 mingga yetdi. Yana 5 kundan so'ng bu raqam 25 mingga yaqinlashdi. Tuzalgan bemorlar orasida 100 yoshlik otaxon ham, 17 kunlik chaqaloq ham bor edi. Xan va uning otasi kasallikdan tuzalgandan so'ng hozirda karantinda. Ular qayta ko'rishishni kutishmoqda. Ammo ba'zi shifokorlar o'zlarining jonlarini saqlab qola olmadilar. Ular koronavirusga qarshi kurashgan haqiqiy qahramonlardir. 3 mingdan ortiq shifokorlar bemorlardan kasallikni yuqtirib olishdi va ulardan 31-tasi hayotdan ko'z yumdi. Ularning ichida kasalxona boshlig'i ham bor edi. Doktor Bryus Aylward, Xitoy sog'liqni saqlash tashkiloti. Xitoyning virusga qarshi kurashish usulini boshqa hududlarda ham ko'paytirish kerak. Bu tezlik, mablag' va siyosiy ruh talab qiladi. Bu virus dunyo bo'ylab tarqalayotganini hisobga olgan holda, faqat o'zaro hamkorlik orqaligina biz umumiy dushman bo'lmuş COVID-19 ni yenga olamiz.